deb ataluvchi ushbu bino ming yillar davomida buzilib, qaytadan qurilgan va har safar u yanada yaxshiroq, yanada mustahkamroq bo'lgan. Ayni damda siz biz bilan birgalikda uning ulug'vorligidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Qadimiy Buxoro ziyoratidan so'ng shahar markazidan uzoqroqda joylashgan Peshku tumaniga yo'l olamiz. Sirobni ichdim, sirasi temperaturam tushdi. Kapillar tomi tromlarni ochadigan sirob. Men o'zi boshiga ishonmadim, xudoga shukr. Shera kelib qatnab, shu ko'rim shu shuni shifosini men. Haqta bobat ko'rsatuv ijodkorlarining Buxoroga qilgan xizmat safari davom etmoqda. Bugungi dasturimizda teri kasalliklari va ularning xalq tabobati orqali davolash usullari haqida suhbat quramiz. Tabib faoliyati bilan sizni yaqindan tanishtiramiz. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Ko'rsatuvimiz so'ngiga qadar biz bilan qoling. Shifobaxsh giyohlar, tabiiy malhamlar bilan davolash usullari tabiblarning umumiy xususiyati bo'lsa, kasalga o'z bilim va malakasidan kelib chiqib, turli xil usulda yondashish va tashxis qo'yish bir tabibni boshqasidan ajratib turadi. Shu bois ham bir tabibning davolash usuli ikkinchisini takrorlamaydi. Bugungi qahramonimizni ham bu borada o'z yo'nalishi mavjud. Qabulimga mani keladigan bemorlar deyarli 100% deyarli hech bo'lmasa 80% tayyor tashxis bilan keladi. Chunki men bitta yo'nalishli tabib emasman. Men ham teri kasalligini, ham nevrologik kasalliklarni, ham ichki kasalliklarni, ham ruhiy kasalliklarni davolaydigan tabibman. Alhamdulillah davolab kelyapman. Kerak bo'lganda ibisno uslubida dori-darmon bilan yondashaman. Kerak bo'lganda xalq tabobatini o'sha duoxonlik yo'nalishi, duoxonlik uslubi bilan ham haligi yondashaman. Shuning uchun menga keladigan kasalliklar endi ko'pincha jismoniy kasalliklar keladigan bo'lsa, ular tayyor tashxis bilan keladi. Mana teri kasalliklari ular menga kelgancha 30 yil yurgani bor, 40 yil yurgani bor. Ular ko'p joyga murojaat qilib, o'zining tashxisini aniqlab bo'lgan ular. Shu tayyor tashxis bilan keladi. Ayrimi tayyor tashxis bilan kelmasa, men uni ko'ramanda, ko'rgandan keyin meni ko'zim o'zi tarozi bo'lib qolgan. Shuna bir qarashdan bilaman. Uni teri kasalligi bo'lsa-da, uni asosiy sababi nima, qayerdan bo'lgan, uni ichki sabablarini, uni ruhiy tomonlarini aniqlaymanda, tashxisni o'zim ham qo'yib bilaman bir qarashda. Tayyor tashxis bilan ham keladi ko'pincha alaydi. Men sizni dog'laringizni hozir ko'rib chiqdim. Bu dog'lar asabdan kelib chiqqan, kuchli stressni boshlanib o'tkazgansiz, shuna asosida shu dog'larga chalingansiz. Xudo xolasa sizga kerakli dori-darmonlarni men yo'lga qo'yaman. Men aytgan dorilarni men aytganimday qilib qilishingiz kerak bo'ladi va parhez buyuraman. Shu parhezni men aytganday qilib rioya qilishingiz kerak bo'ladi va imkon qadar asabiylashmasdan, stress holatidan o'zini uzoq tutib yurishingiz kerak bo'ladi. Shunda xudo xolasa oydan oyga plus bo'lib ketaveradi xudo xolasa. Shu shartlar bajarilsa agar. Albatta. Inshaalloh. Alloh shifo bersin. Tabobatga qiziqishim bolalik davrimdan boshlangan menga. Men 3-chi, 4-chi sinf, mumkin 2-chi sinf bo'lsa ham ehtimol, uncha eslamayman. Biz maktabga qatnaganda Hazrat Abu Ali ibn Sino haqida bir dars o'tilgan. Shu darsda aytilganki, ming yillab oldin ibn Sino degan bir tabib o'tgan shu Peshku tumanida. Va u kishi giyohlar bilan, dorivor o'simliklar bilan kasallarni davolagan degan bir ma'lumot aytilganda endi darsga. Mani tasavvurim endi bola bo'lganman o'sha paytda biz hayotda ko'rganimiz faqat kasal bo'ldingmi ukol qilish kerak, kasal bo'ldingmi tabletka ichish kerak, shu tasavvur bo'lganmanda. Va bu gapni eshitgandan keyin men hayratda qolganman. Ukolsiz, tabletkasiz o'simlik bilan ham davolasa bo'lar ekanmi kasallikni deydi. Hayron qolganmanda, keyin qiziqa boshlaganmanda. Keyin o'zimcha endi bolalik tasavvuri tavuqlarni, parrandalarni men jarohatlaganmanda, ular jarohatini shu tabiiy yo'l bilan davolashga harakat qilganman. Bolalik davri endi. Giyohlar bilan davolashga harakat qilganman. Ana shuna qilib qiziqib qolganman.
Keyinchalik qiziqishlarim ortib ketgan, xalq tavbatiga oid ba'zi kitoblarni men izlaganman, xudoga shukr menga nasib qilgan, topgan, topilgan, ketirib berishgan menga, ularni o'qiganman. Yana saviyamni oshirishga harakat qilganman-da. Bundan tashqari mana bizni ko'chamizda O'zbekiston xalq artisti Ahmadjon Shukurov tug'ilganlar va yashaganlar va bu kishining otalari Shukur Azizi qishloqda ham mullo edilar va ham ko'zga ko'ringan tayblardan edilar. Men bu kishiga murojaat qilganmanda xalq tavbati bilan qiziqamanda bu kishi o'zlarini malaka nimalarini o'zlarini bilimlari darajasida menga ta'lim berganlar va xalq tavbati to'g'risida menga bir dastlabki ta'limotni shu kishidan olganman, u kishi shu ta'limni ta'limotni menga berganlar. Men u kishini dastlabki ustozim deb bilaman. Keyinchalik yana men o'z ustimda ishlaganman, mustaqil ishlaganman. Yangidan yangi xalq tavbatiga oid kitoblarni qidirganman, topganman. Jumladan Abu Ali ibn Sinoning tib qonunlarini topganman, o'qiganman va o'z saviyamini oshirib borganman. Shunday qilib asta-sekin men 17 yoshimdan tavobatni bevosita birinchi mijozimni men 17 yoshimdan boshlaligi qabul qilganman. Birinchi mijoz. Ular endi bel og'riq bo'lgan, oyoq og'riq bo'lgan, bosh og'riq bo'lgan, shunaqalar bo'lgan. Shularni davolaganman dastlab. Va asta-sekin ichki kasallarni ham davolash bilan qiziqqanmanda va davolashni boshlaganman. Va 90-yilni boshidan boshlab teri kasalliklari, jumladan vitiligo, psoriazni ham va ekzemalarni ham davolashni boshlaganman. Shunday qilib saviyamni oshirib borganman va o'zimni amaliy tajribamni oshirib borganman. Men koronavirus bo'ldim, bildi. Koronavirus bo'ldim, pasiyentni temperatura qildim. Balsalarga ham bordim, doktorlarga bordim. Ukol dori yozib berdi, olmadi. Keyin kelib, jiyani mana shu tabibdan nima olib ketdilar, sirov. Sirovni ichdim. Sıraza temperaturam düştü. Öşenden bir yol ben pastiyanı şu kişinin nazaratlar ki. Oz güne temperatura kılsam pastiyanı öşe sorumdan olup içeceğim ben. Kilon magasinler sebeple. Ondan ki bana cüramız olup geldik. Cüramız hem şeyle gelip şu toptu. Ümer edilen kasarlıydı ben tabii giyoklamıyla davranla. Davranlansa böyleyken. Yakışı bilip gittiler o zaman. Yüzüme bir körmeden de yürüttüler. Bir oila a'zolarining ayni sohada faoliyat yuritishi albatta o'sha soha uchun qoni foyda. Chunki kundalik hayotdagi oilaviy suhbatlar ham o'z-o'zidan tabobat sohasiga ulanib ketaveradi. Bu esa inson hayotining har bir onida kasbi bilan ham nafas bo'lishi uchun imkon yaratadi. Hosil Nosirining ham farzandlari tabibga munosib izdosh sifatida bugungi kunda ota kasbini egallab, xastalar dardiga shifo ulashmoqda. Oilada 4 ta farzandimiz. Birinchisi men, mandan keyin Akbar ukam, keyin Akram, yana bitta qizimiz Irodaxon. 4 o'g'limiz. Bizani ko'p suhbatlarimiz tabobat haqida, o'sha kasallar haqida. Akramjon, Akbarjon ukalarim bilan ham suhbat bo'lib, ishlaymiz birgalikda biz hammamiz. Albatta o'zimizga yarasha mijozlarimiz bor, kasallarimiz bor. O'shalarga ham suhbat bilan yaxshi masallar berib o'tiramiz. Otamni kasbini davom ettirishni biz ham qo'ldan kelgancha o'rganishga harakat qilyapmiz. Endi qaysidir holatlarda odamlar kelib dorlarni olib ketgandan keyin o'zlari uyda aytganday qilsa, ruhiyati ko'tarilib, misol aytganday ishlatsa dorlarni oydan olga tuzalib ketishadi albatta. Bu aniq narsa. Qanaqadir ba'zi sabablar bilan oilasida biror muammo bo'lishi mumkin, ruhiyati tushib ketishi mumkin, dorlarni aytganda ishlatmasligi mumkin. Unaqada biz aytamiz, u ikkinchi oyda kelganda уже sen aytganda ishlatmayapsan, bu to'g'ri kelmaydi. Agar to'g'riroq ishlatib biladigan bo'lsang, dorlarni olib ket, yana dars davom ettirsangiz yaxshi bo'lib ketasiz deb tushuntiramiz. Xudoga shukr, kelgan odamlar hammasi minnatdor. Shu 10 ta odamdan hech bo'lmaganda 7 ta 8 tasi tuzalib ketyapti, Xudoga shukr, Xudoning irodasi bilan. O'simliklar bilan ishlashni otamdan o'rganganman, yoshligimdan qiziqib o'rganganman. Qaysi giyoh bilan qana ishlashni juda yaxshi o'rganib olganman dadamdan va dadamning ishlarini davom ettirishga ishonch komildan mana. Shu men yoshligimdan shu dadamning ishlariga qiziqib, mana shu giyohlarni qana ishlatishni, qaysi kasallikka qaysi dori-darmonlarni ishlatishni o'rganib olganman. Bizaga maslahat berib turadilar dadam. Tabni o'g'illigidan faxrlanamiz.
Mana şu halkımızga tegayotgan foydamızdan xursandmiz. Mana şu otam bilan onamning umrlari uzoq bo'lsin. Mana şu xalqimizga xizmat qilib yuraylik. Endi bu yerni umumiy xususiyatlarini aytib o'taman, bitta-bitta maydalashib o'tirmayman. Umumiy xususiyatlari hamma damlamalar uchun umumiy xususiyatlarini aytib o'taman. Mana bu damlama asosan teri kasalliklariga chalingan kishilar bo'lsa yoki ichki kasalliklarga chalingan bo'lsa va ruhiyat bilan bog'liq bo'lsa, ruhiy stress bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, mana bu damlama beriladi ichishga. Unda ruhiy holati tiklanadi. İş oshqozon ichak jigarida, buyragida, o'pkasida deylik va shu organlarda bo'lgan kamchiliklar bartaraf qilinadi ham ruhiy sokinlikka erishadi, xudo xolasi tinchlantiradi ham, ma'lum bir ma'noda tinchlantiradi ham. Va ichkaridan yana antiseptik ta'sir ko'rsatib, yaralarni, dog'larni davolash xususiyatiga ham ega bo'ladi. Mana shu maqsadda beriladi. Kimda gija bo'lsa, gijasi bor odamlarga mana bu ikkinchi damlamani beramiz bizlar. Ba'zan birinchi damlamani ham beramiz, gijasi borlarga beramiz. Endi bu holatiga qarab beriladi. Nechta bor bu damlamalarning nomeri? Damlamalar menga 6 ta varianti bor. 1-nomerlidan 6-nomerligacha damlamalar bor. Har bittasini kasalning holatiga qarab tavsiya qilamiz. Bu hali aytdim, gijalarni ham davolaydi. Asabni ham haligi me'yorga, nima deymiz, asabdagi stress holatlarini ham bir asoratlarini davolaydi. Aseptik xususiyatlarga, antiseptik xususiyatga ham ega. Hazmni ham yaxshilaydi, umuman olganda ichki organlarning faoliyatini tiklaydi va asabga ijobiy ta'sir qiladi damlamalar. Endi mana boshqa bu yerdagi dorilar haqida bir tushuncha bermoqchiman. Mana bu yerda mana qo'limda mana 7 tarkibli malham deb aytiladi. 7 tarkibli malham. Qoram oddiy qilib qora malham deb ham aytamiz. Bu aslan teri kasalliklarini davolashga qaratilgan. Bu malham juda ko'p teri kasallarga davo, jumladan oq dog' vitiligo deb aytiladi. Vitiligoni davolashga bu juda yaxshi narsa. Psoriazni ham davolashga men 30 yildan ortiq vaqtdan beri ishlatib kelganman bu narsani. Va yana ekzemani ham davolaydi, xudo xolasa. Umuman teridagi davolash qiyin bo'lgan muammolarni davolash, o'sha davolash qiyin bo'lgan kasalliklarni davolash uchun mo'ljallangan 7 tarkib deb ataladigan malham bu. Oddiy holatda qora malham deb aytamiz. Buni albatta ishlatish usullarini biz har bir kasalga holatiga qarab tushuntiramiz. Har bir kasalga alohida tavsiya qilinadi. Mana bu yerda mana simola simon bu tasvirga mumiyo ko'rinishiga ham ko'rinsa kerak. Mumiyo ko'rinishida, lekin bu mumiyo emas. Buni men o'simliklardan tayyorlayman. Bu simola simon mahsulot shunaqa. Buni bavosir deyiladi, bodvosil deyiladi va gemoroy ham deyiladi. Rus tilida va xal tilida ham gemoroy deb aytiladi ko'pincha. Gemoroylarni o'sha bavosirlarni davolashga mo'ljallangan bu simola. Har bir kasalni holatiga qarab miqdorini belgilab aytamiz va kuniga buni iste'mol, har kuni iste'mol qilib turadi va gemoroyi bartaraf bo'ladi, xudo xolasa. Hech qanday operatsiya qilishga hojati yo'q. Shu narsani iste'mol qilsa gemoroydan qutuladi, xudo xolasa. Endi mana yana bir bu yerda sirop turibdi. Sirop, bu sirop oshqozon ichak yaralarini davolashga asosan mo'ljallangan menga. Oshqozon ichak yaralarini davolash va gastrit holatini davolashga men buni ishlataman. Bu ham kuniga 3 mal ichib turiladi. Kasalning holatiga qarab me'yorini belgilaymiz va tushuntiramiz. Bu yana bir qiziq narsa esimga tushdi. Bu gachi men oshqozon yaralari, oshqozon ichak yaralari va gastrit uchun mo'ljallab tayyorlagan bo'lsam-da, ishlatib turgan bo'lsam-da, buni men amaliyotda ko'rdim. Oshqozonida o'sma yarasi bor ayol keldi, bu Sirdaryodan edi. Oshqozonida o'sma yara bor ekan, o'sma yara. Onkologik xavfli o'sma yarasi bor ekan. Shunga o'zini roziligi bilan men tavsiya qildim, berdim. Shu narsani iste'mol qilganda o'sha onkologik o'sma yarasi sog'aydi ekan. Yaqinda xursandchilik bilan kelib ketishda minnatdorchilik qilishdi menga. Juda xursand bo'ldim. Demak, unga ham ishlatsa bo'ladi menimcha. Faqat oshqozon ichagida o'sma yarasi, onkologik yarasi bor, xavfli yarasi bor odamlar nur ximiya olmagan bo'lish kerak va eskirmagan bo'lish kerak. Toza tekan, ya'ni boshlang'ich holatda bo'lish kerak.
Endi mana bu biovazelin deb aytganman bunu. Biovazelin. Bu yerda biovazelinlar mana iki xil turibdi. Bita-bita tushuntiraman. Mana shu biovazelin bu ham teri kasalliklarini davolashga mo'ljallangan. Har xil badani qizarib qichiydigan, badani qizarib qichiydigan kishilar bo'lsa, ko'zlari og'riydigan, qizaradigan kishilar bo'lsa, ko'z atroflari bo'lsa, shular nima, bu foydali. Xullas, bir og'iz bilan aytganda 30 dan ortiq kasalliklarga, teri kasalliklarga bu foydali. Jumladan oshqozon ichak yarasiga ham foyda qilganini ko'rganman. Keyin ishtasi yo'qlar buni iste'mol qilganda ishtasi ham juda zo'r bo'lgan. Mana shuni bilish kerak. Mani eng quvontirgan tomoni, men hali aytdim, 30 yildan ortiq vaqtdan beri men qora malhamni ishlatib kelganman teri kasalliklariga. Ayniqsa yaralarga, turli xil yaralarga, psoriazga, ekzemaga va boshqa yaralarga qora malhamni ishlatib kelganman. Keyingi mana shu yarim yil, 7 oy ichida men mana bu vazelinni ishlatib ko'rdim psoriazga. Juda yaxshi natija berdi. Qora malham kuydirib davolaydigan malham bu qora malham. Bu esa hech qanday beozor. Hech qanday beozor. Oddiy vazelindagi gap. Hech qanday og'riq ham bermaydi, bezovta ham qilmaydi, ham qichimaga davo bo'ladi, ham turli tuman yaralarga jumladan psoriazga bu davo bo'ldi. Bir necha odamga ko'rdim, psoriazga davo bo'ldi. Buni olim minnatdorchilikka ham aytsa kerak. Juda yaxshi davo bo'ldi psoriazga. Mani qontirgan tomoni beozor bo'lgani. Beozor holatda psoriazni davolasa bo'lar ekan va shu bilan psoriazni davolashga men erishdim, nechta odamga najasini ko'rdim. Mana bu biovazelinlar 3-4 yil nimada tegishli tashkilotlarga, farmatsevtika tashkilotlariga tekshiruvdan o'tkazildi. Va bular tegishlicha hujjatlashtirildi va menga shu biovazelinlar to'g'risida bular kalamushlarga ham sinaldi, quyonlarga ham sinaldi, keyin odamlarga ham sinaldi, o'sha ilmiy tashkilotlarga. Ijobiy natijasini ko'rgandan keyin tegishli hujjatlar tayyorlandi va menga O'zbekiston Respublikasi patenti berildi va Rossiya Federatsiyasining ham patenti berildi, birgalikdagi patenti berildi va bu patent dunyodagi 168ta davlatga tan olinar ekan. Men juda xursandman. Demak, dunyodagi 168ta davlat aptekasiga chiqarishi mumkin bu vazelinlarni. Shu badanlarim hamma joyi yara bosib ketuvdi. Biron kishi bilan bir davraga o'tirishga, yo ko'chaga yurishga, bir salomalik qilishga yo'laydim-da men. Ko'zlarimga hamma joyiga, yo badanlarimga hamma joyiga shu yaradan bosib ketuvdi. Ana bormagan joyim, yo bormagan shaharimga, yo daji professorlarning o'rniga borib ko'rsatdim shu yarani. Shu bunga shifo yo'q deb aytgan joyi bor. Ana keyin shu qishlog'imdan bitta bobo bor edilar. Shu kishi aytdilar menga, ana shu falon joyga bitta tabib bor. Shu kishiga borib ko'rsatsang, shifo topasan deganlar uchun men keyin Shera keldim. Bu kishi tushuntirdilar, shu kishiga ixlos qildim. Hamma joyimni ko'rsatganimga aytdilarki, men sizga davolab beraman sizni. Men o'zi boshiga ishonmadim, Xudoga shukr. Shera kelib qatnab, shu ko'rim shuni shifosini men. Hamma joyim Xudoga shukr, shifo topdim. Ana endi xalqda o'ldigan borib, yo любой bir oshna og'aynimmi, yo qarindoshimmi, bemalol ko'rmaqul salom alaykum qilib bilaman, yo quchoqlab ham bilaman. Bu haqda yana bitta gap ismdan chiqdi, uzr. Bu vazelin haqida yana shuni aytmoqchimanki, mana bu oq vazelin haqida, biovazelin haqida mana gangrenaga chalingan kishilar bo'ladi, ya'ni saxr kasal, qan kasal. Qan kasal bo'lgan kishilar biron joyi jarohat bo'ladi, o'sha jarohati bitmaydi, keyin bu gangrenaga o'tib ketadi, qarasonga o'tib ketadi. Mana shu vazelin o'sha qan kasallar jarohat bo'lsa biron joyi, o'sha joyga sursa jarohati bitadi, gangrenaga o'tmaydi. Ana shu gangrenaga o'tmasligi uchun bu vazelinni ular yonida bo'lish kerak. Bular hozirgacha bilganlari foydalanib kelyapti, bilmaganlari olib foydalanishi kerak bo'ladi, shu narsani aytishim kerak. Endi bu vazelin, mana bu sariq vazelin deb, sariq biovazelin. Shunaqa nom qo'yganman, sariq biovazelin deb. Rangi mana asal simon, lekin bu yerda hech qanday shira yo'q, bu oddiy vazelinga o'xshash narsa. Bu birinchi o'rinda badanni shamollagan joylarini davolaydi. Peshona bo'lsin, bel bo'lsin, yelka bo'lsin, tizza bo'lsin, oyoq bo'lsin, umuman badanni qavuq bo'lishi mumkin, pochkalar, buyraklar bo'lishi mumkin.
xulas oshqozon ichagan bo'lishi mumkin. Badanni shamollagan joylarni davolaydi birinchi o'rinda. Men shamollashni davolashga birinchi o'rinda shuni ishlataman. Yo, bu vazelin, sariq vazelin haqida aytamiz. Hali aytdim, shamollashlarga, shamollagan joylarga juda yaxshi deb. Bundan tashqari jiravik degan narsa bor, bilsanglar. Badan terida chiqadi, yumaloq-yumaloq bo'lib qimirlab turadi, shishga o'xshash. Bu ko'pincha onkologiyaga murojaat qilishadi. Onkologiya dispanserlarga murojaat qilishadi. Shunaqa shish paydo bo'ldi menga deb, badanga deb. Mana shu jiraviklarga, ya'ni limfa tugunlarining yallig'lanishi, limfa tugunlarining yallig'lanishiga bu juda yaxshi. O'shanga surtib turilsa, 2-3 mal kuniga limfa tugunlarini ham qaytib o'z holatiga keltiradi. O'sha shishlari yo'qoladi. Bundan tashqari uncha kuchli bo'lmagan varikozlarni davolaydi. Yana bir yaxshi xususiyati kechasi to'shakda siyadigan bolalar bor. Kechasi to'shakda siyadigan bolalarni qavg'iga surtib turilsa, ular vaqt 10-15 kun surkandan keyin siyishi kamayadi va asta-sekin siyishi yo'qoladi, sopa-soq holatga keladi. Mana shu jihati ham bor buni. Ha, yana ko'p narsalarga bu to'g'ri albatta qog'oziga yozilgan instruksiyasi bor, instruksiyasini o'qisa odam tushunadi. Endi mana bu sirob haqida aytmoqchiman. Mana bu sirob, bu ikinci sirob bu albatta. Bu tomirlarida tiqilmasi bor odamlar bo'lsa, tromb deydi. Tomir kapillar tomir. Kapillar tomir tromblarni ochadigan sirob. Jumladan ishtahani ham juda yaxshilaydi. Kimda ishtah bo'lmasa, mana bu sirobdan ichsa keyin yeb to'ymaydigan bo'lib qoladi. Jumladan mana qan kasaliga chalingan kishilar, qan kasaliga chalingan kishilar hansirab yuradi, qon aylanishi yaxshi bo'lmaydi. Ularning kapillar tomirlariga qan zarrachalari o'tirib qolgan bo'ladi. Qan kasaliga chalingan kishilarni kapillar tomirlarida o'tirib qolgan qan zarrachalarini bu tozalaydi. Qon aylanishi yaxshi bo'ladi qan kasali bo'lgan odamga. Hansirashlari yo'qoladi, uyqu yaxshi bo'ladi. Keyin yana ko'rishi ham yaxshi bo'ladi. Ko'z ko'rishi ham, ya'ni ko'z nuri ham o'shadi. Bu sirobni ichgan odamga o'sha qan kasali bo'lsa, ko'z nuri ham o'shadi. Va boshi og'rib yuradigan bo'lsa, boshi og'riq qoladi. Umuman olganda o'ziga negativ, o'zida mavjud bo'lgan negativ holatlar qan kasali bor odamga yo'qoladi, qachonki siz sirobni ichsa. Mana shunday juda yaxshi narsa bu. Har bir inson uzoq va baxtli yashashni istaydi. Baxt tushunchasi esa o'z-o'zidan sog'lik bilan bog'liq. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi dasturlarimizda sihat-salomatlikda ko'rishguncha, xayr.